Hammasi живой bo'lsin, ha, do'stlar. Yurgizib turib boshlaymiz. Qaranglar, bu somon bo'ladi. Bu narsa juda ko'p narsani chiqararganda, bu somon chiqyaptimi? Somonni o'chirib beramiz endi. Aka, o'chiring. Bunisini yurgizamiz. Bunda endi, do'stlar, hammasini noldan yurgizyapman. Mana bu poya ho'lagan. Ko'rib turibsiz, nima bo'lib qiyshayib ketyapti. Buni ham, do'stlar, g'ajib yuboraverar ekan. Bemalol qo'rqmasdan varrillatib yuboraverasiz, silos qilib chiqaveradi. Buni o'chiramiz endi. Endi, do'stlar, mana bu makkani, do'stlar, yana bitta yurgizib beraylik. To'xtanglar, tok ulanmagan ekan. Uzmang kadrni, turaversin. Mana shu turishcha uramiz. Odamlar hali san sug'urib turib boshqa дробилка qo'yyapsan deyishmasin. Hoppa, yurdi bu ham. Qaranglar, do'stlar, bu makka o'ladi. Xohlasangiz tevadan soling, xohlasangiz yonga qiyshaytirib soling, farqi yo'q. Makkani yorma holatda chiqarib beradigani bo'ladi. Buni ham o'chiraveramiz. Ko'ryapsizlar, endi bug'doyga olib keling. Bu bug'doy, tegirmonga bug'doy olib bormaysiz, bemalol, do'stlar, mashinada chiqaraverasiz. Mana un qilib chiqarib beradi, qo'ylarga sepib, mollarga sepib bersangiz bo'ldi. Endi buni, do'stlar, makkani yormasi, unni chiqardik, endi so'tasi bilan chiqaramiz. Ketaveradi. Tashaverasiz, ketaveradi. Tashaverasiz, ketaveradi. Tushmay qoldi. Mana u narsa. Do'stlar, qaranglar. Доставка si bepul, доставка si bepul. Mana 34 ta tish ichida bo'ladi. Undan tashqari 3 ta насадка si ham bor. Yormaga, kepayga, и somonga. Ko'rganlaringiz 2 million 300 mingdan boshlanadi. Cheklanmagan miqdorda bor. Доставка si mutlaqo tekin, aloqaga chiqaverasiz.